Komfort zona bizga yaxshimi yoki yomonmi? Ko'pchilik aytadi, yaxshi dedi. Zo'r dedi. Qulay divanda o'tirish yaxshi-ku dedi. Lekin buni bitta xavfli tomoni borki, inson fikrlashdan to'xtaydi. Ma'lum bir yangi g'oyalarni amalga oshirishdan to'xtaydi. Shuning uchun biznes sohasi bo'ladimi? Shaxsiy hayotingiz bo'ladimi? Birinchi navbatda siz komfort zonadan qochishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni komfort zonani o'zingizga diskomfort qilib yaratishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun insonga nima kerak? Qanday qilib biz komfort zonadan diskomfort zonaga o'tishimiz mumkin? Diskomfort zona bizga nima beradi? Harakat qilish kerakligini beradi. Bu uchun bizga nima kerak bo'ladi? Orzu kerak bo'ladi. Orzuga bir misol keltiraman. Orzu o'zi nima? Nima uchun orzu kerak? Orzu inson intellektini yuqori bosqichga olib kelayotgan narsa. Mana tasavvur qiling. O'sha tadbirkorlik sohasidan misol keltirdik-da, ikkita tadbirkorimiz bor. Birinchi tadbirkorimiz aytadiki, ha, daromadim bor, pulim bor, qornim to'q, uyimga olib boryapman dedi, bo'ldi, shuni o'zi yetadi dedi. Demak, buni maqsadi kunlik ehtiyojlarni qondirish. Lekin ikkinchi tadbirkor aytadiki, yo'q dedi, mana maqsadim dedi, shunchaki mana shu sohada qolib ketish emas dedi. Mana maqsadi mana shu magazindan bo'layotgan bo'lsa, mana shuni supermarket darajasiga ko'tarish bo'ladi. Ko'ribsiz. Va bu aynan shu o'zini komfort zonasidan chiqish uchun harakat qiladi.